video ko'rib o'tiribman akalar, 300 ming so'm pul ishlab oladigan joy akalar. Mana shu ko'rib turgan shurpavorlaring bo'sh firmani ikkitadan batareykalari ichida zaryadniklari, undan tashqari atterkalari, galovkalari bilan jihozlangan mana shu ko'rib turgan shurpavorlari endi mutlaqo tekinga tarqatilmoqda akalar. Atrofda hali ham 300 ming, 350 ming so'm sotilayotgan shurpavor nabor endi agroservis do'konida mutlaqo tekinga tarqatilmoqda. Faqatgina sharti bor. Hoziroq shu videoga bitta like tugmasini bosib, kommentariyaga hoziroq omadni yozib qo'ying va agroservis do'koniga kelganingizda bitta mana shunaqa shurpavorni mutlaqo tekinga olish imkoniyatini qo'lga kiritgan bo'lasiz. Xo'p, undan tashqari ukam 7-6 kishilik motobloglaringni aravalari bilan komplekt holatda reklamasini qiling degan akalarimiz uchun 7-6 kishilik motobloglarimizga yangi partiyadagi aravalarimiz tayyor bo'ldi. Shu munosabati bilan akalar e'tibor berasizlar, kech bo'lishiga qaramasdan video qilib sizlarga ma'lumotini yetkazish maqsadida xo'p video qilyapmiz akalar. Hozir qisqacha ma'lumotini beraman va kimga qiziq bo'lsa ekranni pastida nomerimni qoldirib ketyapman. Bemalol kelib agroservis do'konini xohlasangiz mana shunaqa aravalar, xohlasangiz motobloglar, motobloglarni e'tibor beringlar. Soni cheklanmagan, istalgancha 7-6 kishi deysizmi, 9-6 kishi deysizmi, 15-6 kishi deysizmi, hammasidan bor. Aravalarni ham olib kelib terib tashlaganmiz, kimga nechta kerak bo'lsa qiberilaveradi. Videoni boshidan ukam manzilda aytgan deganlar uchun manzilimiz Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni, qishloq xo'jalik texnikalarini optim bazasi mana shu yerda bo'ladi akalar. Xo'p, bo'lmasa aravamizni ma'lumotini boshladik akalar. Xo'p, oldidagi traktorimiz ham qisqa ma'lumotini berib o'tamiz. Oldida turgan traktorimiz 7-6 kishilik Texa firmaning original motobloglar ichida eng baquvvat hamda eng sifatli bo'lgan Texa motoblogi 7-6 kishilik modeli. Narxi ukam deganlar uchun narxini 4 million so'm qilib beramiz. 4 million so'mni ichida 6-3 qatordan 6 qator freza, ichida dokumentda kuluch puluch hamma narsalari bilan 4 million so'm qilib, 1 yildan garantiyalarni yozib va bitta mana shunaqa shurpa ko'rdi yutib olish imkoniyatini ham beramiz. Xo'p, undan tashqari orqasidagi aravasi, bu aravamiz akalar polnisti konteynerda listlaridan ishlangan bo'ladi. Atroflari, ichlari, hamma yo'llari konteynerda listidan ishlangan bo'ladi. Sifatlari juda ham zo'r hamda baquvvat qilib ishlangan bo'ladi. Balonlari ham yaxshi yumshoq balonlardan qo'yilgan bo'ladi. Narxi ko'tadigan bo'lsak, aravamizni narxi 1 million 800 mingdan tarqatilyapti. Xo'p, bu aravaning nima qulayliklari bor va necha kilo yuk ko'taradi ukam deganlar uchun bu aravamiz akalar e'tibor berasizlar. 500 kilogacha bo'lgan yukda bemalol motoblogingizda toshib yurish uchun mo'ljallangan. O'tiradigan joyi taxtadan, oyoq qo'yadigan joylaringiz taxtadan qilib ishlab qo'yilgan hamda dishlalari e'tibor beringlar, aylanadigan dishlalardan qo'yilgan. Aylanadi qanday ukam deganlar uchun e'tibor beringlar, motoblogi minib ketayotganingizda. Xo'p, motoblogni baloni chuqurga yoki donga chiqadigan bo'lsa, arava og'dariladigan holatida ham bemalol dishlasi aylanadi. Traktorga nagruzka tushmaydi akalar, e'tibor beringlar. Sifatlari juda ham zo'r, taglarini qaranglar, juda ham baquvvat qilib ishlab qo'yilgan. Xullas, narxi 1 million 800 mingdan tarqatilyapti. Kimga qiziq bo'lsa ekrandagi nomerga telefon qilinglar. Xudo xolosa ertalab yorug'da ham chiroyli qilib videolarni qilib beraman. Hozir so'ragan akalarimiz uchun qisqa bo'lsa ma'lumotini berdim deb o'ylayman. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Faqatgina sog'lig'im sal ozroq qoldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Jonlaring sog' bo'lsin.